ikkita o'n uch yarim sotixdan bitta to'qqiz sotixli dachamiz manzara bo'yicha вообще zo'r dahshat desak ham bo'ladi eng balandlikda turibmiz bizadan keyin у bitta dacha bor bo'ldi u yog'i dacha yo'q atrofimizda bo'lsa mana ma shunaqa chiroyli yashil tog' va ko'ryotganinglardek bu yerda dachalar qurilmagan ya'ni bir yon tarafimizda shundoq ochiq maydon yozda ham bu yerda havo daje besh o'n gradusga ham farq qilishi mumkin salqin va shabada bo'lib turadi dah kiraverishidan videoni ko'rsataman sizlarga mana mana bu yashil etgan tog'imiz bu yon tarafimizdan bo'lsa damba tarafga ham vidlari qarab turgan to'g'rimizda bo'lsa yangi ochilgan kanatga xullas vid bo'yicha juda zo'r yana zo'r tarafi shundaki dacha bo'ldi tugaydi bitta dachadan keyin bo'ldi atrofimizda уже dacha yo'q eng tinch joylar bo'ladi hozir ham mana turibmiz shamol şey esib turibdi bu yerda o'sha egalarini aytishlari bo'yicha bu yoqda yozda ham salqin bo'lib turadi bu joyimiz keyin e, yana bitta plus tarafi bu yerda uglovoyda bitta 13.5 uch sotix o'rtada 13.5 uch sotix yonimizda bo'lsa 9 sotixli joyimiz bor mana remн qurilgan tayyor bir kunda nominglarga o'tkazib beriladi Ya'ni agar o'n uch yarim manga katta deydigan bo'lsangiz, bo'lib ham xarid qilsangiz bo'ladi joylashgan joyiga keladigan bo'lsak svt quruvchida joylashgan bochkani krugidan 1 kilometr shundoq tepaga chiqqanimizda mana o'sha aytib o'tgan yashil maydonimiz juda chiroyli bo'lib turibdi mana bu viddi Ana ko'pchilik baribir дача xarid qilayotganda manzaraga e'tibor beradi-da. bu manzara bo'yicha chempion Luboy daчаni yutib qo'ydi chunki mana yonimizda hech qanaqa dacha yo'q chunki ko'pchilik ani aytyapti bochka shahar bo'lib ketdi deyotganlargan mana dachamiz blok bilan o'rab qo'yilgan xohlasanglar угловоyni xarid qilsanglar bo'ladi xohlasanglar o'rtasida masalan o'sha aytib o'tganimizdek o'n uch yarim katta deydigan bo'lsanglar bemalol qancha soiх bo'lsa ham biza joy egalarini nomerini yozib qo'yamiz telefon qilib aytsanglar yana telefon qilib aytishdan oldin sizlar birinchi bu joyga kelinglar lokatsiyaga mana bu manzarani живой ko'ri birinchi keyin joyi bemalol ustida gaplashib bo'ladi o'n uch yarim sotixdan ikkita joy va bitta 9 sotixli joyimiz sotilyapti biz reklama qilib berdik joy egalari telefon raqamlari videoni opisaniyasida